10-chi bob fiman ahabba liqa'alloh, Allohga yo'liqishlikni yaxshi ko'rgan kishi haqida. Ya'ni Alloh ham unga yo'liqishni yaxshi ko'radi. 1833-chi hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Man ahabba liqa'alloh ahabba Allohu liqa'a, va man kariha liqa'alloh kariha Allohu liqa'a." Kim Allohga yo'liqishni yaxshi ko'rsa, Alloh ham unga yo'liqishni yaxshi ko'radi. Kim Allohga yo'liqishni yomon ko'rsa, Alloh ham unga yo'liqishni yomon ko'radi. Endi shuni ajablanmang, nima uchun mana tog'utlar yuzga kirsa ham yashayveradi, o'lmaydi. Hech joni chiqaydi demaydi. Allohga yo'liqishni xohlamaydi, Alloh ham shuning uchun unga yo'liqishni xohlamaydi. O'zicha o'ylaydiki, Allohning rahmati menga umrni uzoq qilib qo'ydi deb o'ylaydi. Shunda Shurayx aytadilar: "Men Oysha onamiz oldiga keldim, aytdim: "Ya Ummul Mu'minin, men Abu Hurayradan bir hadis eshitdim, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan deb zikr qilyaptilar. Agar rostdan shu Rasululloh aytgan bo'lsa, shu gapni biz halok bo'ldik" deganlar. Oyshalar aytdilarki: "Nega unday deyapsan? Nima hadis ekan?" dedilar. Shurayx aytdiki: "Abu Hurayra aytdilar, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytgan ekanlar: "Kim Allohga yo'liqishni yaxshi ko'rsa, Alloh ham unga yo'liqishni yaxshi ko'radi. Kim Allohga yo'liqishni yoqtirmasa, Alloh ham unga yo'liqishni yoqtirmaydi" degan ekanlar. Ha, bizdan kim bo'lsin, hammamiz o'limni yomon ko'ramiz-ku, shu hadisga tushib qolyapmiz bunda" deganlar. Shurayx aytyapti buni Oysha onamizga. Ya'ni tan olsin, tan olmasin, agar hammasi hayotda joy-joyida bo'lsa inson, o'lgisi kelmaydi. Yashagisi kelib qoladi. Qachon odamlar o'lgisi keladi? Muammo paytida. Lekin hamma narsa joy-joyida bo'lgan paytda hech kim o'lgisi kelmaydi. Ana shuni sahobalar taolo aytyapti, tobiinlar mana. Hammamiz o'limni yoqtirmaymiz, yashagimiz keladi deyapti mana, tinchgina hayot bo'lsa. Ha, unda biz Allohga yo'liqishni yomon ko'ryapmizmi? Ana shuning uchun halok bo'ldik, agar shunday degan bo'lsalar Rasululloh deyaptilar. Lekin baribir mana shu hadisni sahobalar shunday o'limni yoki tobiinlar zamonida yashagimiz kelyapti degan, lekin hozirgi zamondagi haqiqiy musulmon bo'lgan odam yashagisi kelmaydi. Chunki Rasululloh buni hadisda aytib qo'yganlar o'zi. Qiyomat soati qoyim bo'lmaydi, hatto bir musulmon banda bir qabrni oldidan o'tadi, "Eh, qaniydi seni o'rningda bo'lsam nimaguncha" deganlar. Bu boshqa rivoyatlarda kelgan, dinida balo qattiqligidan deganlar. Shuning uchun ham hozirgi zamonda haqiqatdan o'zi odam o'rnini orzu qiladi. Hech kim haqiqiy musulmon bo'lsa, yashagim kelyapti deya olmaydi. Chunki har kunizda bitta muammo chiqib turadi, qarasangiz. Diningiz uchun. Ya'ni dinga amal qilganingiz uchun. Dinga amal qilmasangiz, yallo qilib yuraverasiz, yashagingiz kelib. Lekin amal qilaman dedingizmi, har kun bitta muammo chiqib turadi. Shuning uchun sahobalar aslida din oliy edi, Allohning hukmi joriy edi, tog'ut munofiqlar xor edi. Ana shuning uchun odamlar yashagisi kelardi, amal qilgisi kelardi, dunyoni ham oxiratni ham obod qilgisi kelardi. Bugun esa qiyin. Bu sahoba yoki tobiinlardek haqiqiy musulmon odam yashagisi kelishi qiyin holat. Xullas, nima bo'lganda ham shunda Oysha onamiz aytyaptilar mana. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, nima o'qidigan? Oysha onamiz aytdilar: "Haqiqatan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu hadisda aytganlar" dedilar. "Lekin sizlar xayolinglar ketganidek emas." Ya'ni o'limni yoqtirmaslik Allohga yo'liqishni yoqtirmaslik emas. Bu qachon deganlar? Agar insonning ko'zi tikilib qolsa va ko'ksi xishirlay boshlasa, teri qaqshay boshlasa, ana shu paytda kim Alloh azza va jallaga yo'liqishlikni yaxshi ko'rsa, Alloh ham unga yo'liqishni yaxshi ko'radi. Kim Allohga yo'liqishlikni yomon ko'rsa, Alloh ham unga yo'liqishlikni yomon ko'radi deyaptilar. Nima degani bu? Ko'zi tikilib qolsa, ko'ksi xishirlay boshlasa, terisi junjuka boshlasa degani, ya'ni jon chiqayotganda o'zi. Haqiqiy jon chiqayotganda odam o'zi ko'radiganini ko'radi o'shanda o'zi. Qayerga ketishligini biladi. Ana shunda mu'min odam o'lgisi keladi. Qanaqangi yumshoq hayot yashagan bo'lsa ham dunyoda. Undan yaxshisini ko'rdi chunki u. Allohga yo'liqishni xohlaydi tezroq. Ana shunda ham Alloh ham unga yo'liqishlikni xohlaydi. Tez jonini oladi. Ammo munofiq kofir posiqlar o'shanda ko'radiganini ko'radi, nima kutayotganini uni. Imkon qadar o'lgisi kelmaydi ana shunda. Joni chiqqisi kelmaydi. Shuning uchun aytadiki, haligi jasadini har bir burchagidan sug'urib olinadi, sixti, namlangan sixti paxtani ichidan sug'urib olgandek. Ana shunda Allohga yo'liqishni yoqtirmaydi u, Alloh ham yo'liqishni yoqtirmaydi. Shuning uchun umuman osmon eshigidan ham kirgizilmaydi u. Xullas, o'lim holatida haqqoniy bilinar ekanda, kim haqiqiy Allohga yo'liqishni yaxshi ko'ryapti, kim haqiqiy yo'liqishni yomon ko'ryapti. Dunyoda esa odam qiynalib ketgandan, Alloh sog'indim deb uradi, aytamiz buni. Ayollar er bilan urushib qolsa Alloh sog'inadi, ikkala xotinni taloq qilsa Alloh sog'inadi. U soxta sog'inishlar ular. Haqiqiysi o'lim paytida bilinadi, deyaptilar mana.